Салам, Лондондан BBC Өзбек көрсетуіні башлаймыз. BBC әңгіліклер білен, бүгін мен, Луиза Искендари. Bu hafta Dohada boshlanishi kutilgan afg'onlar aro muzokaralarga hukumat hay'ati hanuz jo'nab ketmagan. Ayni vaqtda rasmiylar muzokaralar uchun hamma tayyorgarliklar hozir ekanligini bildirishgan. Urush va insoniy inqiroz girdobida qolgan Yamanda pandemiya oqibatlari BBC maxsus ko'zorishi. Dahorda o'zbek va dari tillarida Cho'lpon nomli yana bir haftalik majalla nashr etila boshladi. Avvalgi nashrlar nima uchun muvaffaqiyatsiz bo'lgandi? Deyarli iqtisodiy imkoniyat bo'lmaganligi hamda mana shu oylik va haftalikni boshqaradigan shaxslarning uzoq muddatli rejasi bo'lmaganligidan Afg'oniston hukumatı va Tolibon o'rtasida muzokaralar boshlanishi bu hafta kutilmoqda edi. Ammo Kobuldan kelgan oxirgi xabarlarga ko'ra, hukumat hay'ati hanuz Dohaga jo'nab ketmadi. Sabablari hozircha aniq aytilmagan. Jamhur rais so'zchisi Siddiq Siddiqiy bugun matbuot anjumanida toliblar tomonidan talab qilingan hamma mahbuslar ozod etilgani va barcha texnikiy muammolar hal etilayotganligini aytgan va Tolibon tomoni muzokaralarga tayyor bo'lishi kerakligini urg'ulagan. Muzokaraning hozirga qadar boshlanmaganiga sabablardan biri Tolibon Pokiston deydi. Ular Duhaga qaytdilar. Hamda guruhning hay'at tarkibi o'tgan kun e'lon qilindi. Bundan tashqari, texnikiy masalalar va tayyorgarliklar jarayoni ham bor. Chunki yirik va hassos bir jarayon boshlanadi. Bu jarayon boshlanishi uchun biz va dunyo hamjamiyati mamlakatlari ancha muddatdan beri sa'y harakat qilib kelmoqda. Barcha tomonlar ko'rib chiqilishi zarur. Muzokarani o'tkazish usuli borasida hech qanday qarshilik yo'q. Biz muzokaralarga tayyormiz. Tolibon ham tayyor bo'lishlari kerak. Jamhur rais so'zchisi Siddiq Siddiqiy edi. Yamanda COVID-19 ning ilk holatlari boshqa davlatlarga nisbatan kechroq, bundan 6 oy avval qayd etilgandi. Yaman Husi jangarlari va xalqaro hamjamiyat tomonidan qo'llangan hukumat o'rtasidagi nazorat hududlariga bo'lingan. Pandemiya sharoitida ham janglar davom etmoqda. BBC pandemiya oqibatlarini o'rganish uchun mamlakatga borgan ilk rasonadir. BBC xabarnigori Naval Al-Mag'afi guzorishi. Sanada umidsizlik hukmron. Biz kelgan paytimiz COVID-19 ning yana bir qurboni dafn etilayotgandi. Bu odamlar virusning nimalarga qodir ekaniga guvoh bo'lishmoqda. Yaman allaqachon dunyoning eng yirik insoniy inqirozi bilan kurashayotgandi. Yillab davom etayotgan urush va ocharchilik odamlarni halokatli pandemiyaga befarq qilib qo'ygan. Biz koronavirus paydo bo'lgandan beri Yamanga kirgan ilk xorij jurnalistlarimiz. Bu yerda ijtimoiy masofa yo'q va hech kim o'zini ehtiyot qilish haqida o'ylamaydi. Mahalliy bozorda odamlar bu yerda koronavirus yo'qligini aytishdi. Men ulardan yaqin kunlarda gripp alomatlarini sezdingizmi deb so'rayman. Ha, bor edi. Menda ham tan bilmay qoldim. Ammo ular shifoxonaga borishganmi? Yo'q, odamlar shifoxonada o'lmoqda. Odamlarni u yerda o'ldirishadi. Kasalxonalarning COVID-19 bo'limlarida yotganlar uchun pandemiya haqiqat va allaqachon barbod bo'lgan sog'liq tizimi uchun yana bir muammo. Yamandagi shifokorlar yillarki davlatdan maosh olmay ishlashadi. Doktor Raniyaning aytishicha o'lim soni ko'p bo'lgani sabab ularni bemorlarni o'ldirishda ayblashmoqda. COVID yuqtirganlarga hayotdan ko'z yumishlari uchun peshkori qilinadi degan mishmish sabab bemorlar bizga ahvoli og'irlashgach kelishadi. Qiyin sharoitlarda ishlash chuqur asorat qoldirgan. Bemorlarga biz mas'ulmiz. Ularning hayoti qo'limizda va ularning sog'ayib ketishini istaymiz. Bu juda og'ir. Axborot yo'qligi manzarasida mishmish sarosima va g'am alam bir-bir bo'y ko'rsatadi. Biz savollarga javob olish uchun Husiylarning sog'liq saqlash vaziri matbuot anjumaniga keldik. Kelganlar orasida faqat biz niqob taqqanmiz. Bugunga qadar rasmiylar 4 kishigina COVID-ga chalinganini e'lon qilgan. Alhamdulillah, biz kasallikni yengdik, rejaga amal qildik va raqamlar tushdi. Men Husiylar vaziridan o'lim hollari haqida so'rayman.
Albatta o'lganlar bor. Qancha? Raqamlarni ma'lum qilamiz. Bizning o'z strategiyamiz bor. Biz bu yerni savollarimizga javob olmay tark etdik. Covid shifoxonalaridan tashqarida odamlar pandemiyaga nima uchun mayda muammodek qarayotganlarini anglaysiz. Biz mamlakatda paytimizda ham janglar, odamlarning uy joylariga havo hujumlari davom etardi. Saudiya boshchiligidagi ittifoqchi kuchlar qamali, yonilg'i inqirozi va natijada oziq-ovqat narxlarining osmonga sapchishiga olib kelgan. Sanaga qarab ketishda yo'qilg'iga navbatda turgan yuzlab yuk mutarlarini ko'rdik. Ularda shimol bo'ylab tarqatilishi kerak bo'lgan oziq-ovqat va boshqa yordamlar ortilgan. Qamal sabab yonilg'i yetib kelmayapti. Mana natijasi. Hasan 8 yoshda. U Yamanda och qolayotgan millionlab bolalardan biri. Shifokorning aytishicha, yordam so'nggi paytlar juda kam kelmoqda. Natijada Hasan va unga o'xshash boshqa bolalarning eng asosiy ehtiyojlari ham qondirilmayapti. Dunyo COVID-19ga qarshi kurashmoqda. Biroq virus bu yerdagi insonlar hayoti uchun yana bir halokatli tahdid xolos. Siz yashayotgan hududda COVID oqibatlari qanday? Bu borada ma'lumot va fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali bizga yo'llang. YouTube'da ham kanalimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. 300ga yaqin Myanmarlik Rohingya musulmonlari 6 oy dengizda o'tkazganlaridan so'ng Indoneziyaning Aceh oroliga kelib tushdilar. Ularning aytishicha, March oyida Bangladesh janubidan yo'lga chiqqandilar. Qizil xoch tashkilotiga ko'ra, qochqinlarni jamloqda ushlab, koronavirus tekshiruvidan o'tkazadilar. Hindiston ordusi bundan bir necha kun avval chegara hududidan yo'qolgan 5 nafar hindistonlik Chin rasmiylari nazoratidami yo'qligini so'rashgan. Bu 5 inson Chin bilan Hindiston o'rtasida bahsli bo'lgan Arunachal Pradesh ayolotidan edilar. Chin hukumati so'zchisi bu kabi hodisadan xabarlari yo'qligini bildirgan. Hindistonda oxirgi 24 soat mobaynida 90 ming kishi koronavirusga chalinganligi qayd etildi. Bu bir kunda qayd etilgan eng ko'p ko'rsatkichdir. Va jahon bo'ylab Hindiston kasallanganlar soni bo'yicha hozirda Brazildan oshdi. Ammo kasallik tarqashi sur'atlariga qaramay, Dehli va boshqa shaharlarda yer osti qator tizimi qayta ish boshlagan. Taxor viloyatida Cho'lpon nomli haftalik nashr etila boshladi. Nashr asoschilariga ko'ra, o'zbek va dari tillaridagi ushbu haftalik zamonaviy matbuot vositalari yetarli bo'lmagan chekka tumanlarga yetkazilishi maqsad qilingan. Bundan oldin ham bu kabi qator nashrlar ish boshlab qisqa muddat ichida faoliyatlari to'xtab qolgandi. Bu galgi nashrdan umidlar qanday? Fazl Ahmad yolg'iz vaziyatga nazar tashlaydi. Tahor markazi Toliqon shahrida tantana va rasmiy yig'ilish bilan yangi haftalik faoliyat boshladi. So'nggi vaqtlar bosma nashrlarga qiziqish kamayib borayotganiga qaramay, cho'lponning mushtarilar qo'liga yetib borishi ko'pchilik, ayniqsa o'zbek yoshlari uchun kutilmagan holat bo'ldi. O'z tilimizga, shu sharoitimizda birinchi bor cho'lpon haftaligi ochilishadi va o'qiymiz, undan lazzat olib ketamiz. Biz mardimizdan, xalq millatimizdan istaymiz ki, bu hafta cho'lpon haftaligini sotib olib o'qisinlar va o'z adabiyot tarixidan ma'lumot olsin. Haftalikning imtiyoz egasi shahar markazida bosma nashrlarga qiziqish oz bo'lganini tan oladi. Shu sabab aynan bu nashriyat chekka tumanlarga yetkazilishi borasida qaror olinganini aytadi. Bu haftalik ulusvorliklarga yuboriladi. Ulusvorliklarga barq degan narsa yo'qligi uchun buni barcha xalqimizdan umid buning o'qishida davom bersa va biz ham kelajakda bundan ko'proq ishlarda albatta talash qilamiz. Albatta buni ko'proq o'zbekcha bo'limida talash qilishda o'rinamiz. Haftalikning taqdimot marosimida chiqish qilgan ayrim yoshlar madaniy harakatlarni qo'llab-quvvatlash borasida gapirib, mahalliy hukumatni e'tiborsizlikka ayblab chiqdi. Na viloyat, na ma'rif,
نه اطلاعات و فرهنگ ریاست تماندن بزدین تلیمزگه و ایش برش رو بوده ایلر اوتده، آیلر اوتده اون ایلر اوتده بزدین نه بر اوتکن شاعرمز نه چاقداش شاعرمز نه بر یاش شاعرمز آرکشلنده نه اوزبیک تلیوچون بطن تخارمزده بر شاعر یازلده Bundan oldin poytaxt Kobulda ham bir necha haftalik nashrga chiqib, biroq qisqa muddatdan so'ng faoliyatini to'xtatdi. Bu harakatlarning ortida qanday sabab bor? Bunga albatta o'ziga ko'ra asosiy omillari bor. Buning omillaridan biri mana shu oyliklar yoki haftaliklarning boshqaradigan odamlarda deyarli iqtisodiy imkoniyat bo'lmaganligi hamda mana shu oylik va haftalikni boshqaradigan shaxslarning uzoq muddatli rejasi bo'lmaganligidan kelib chiqadi desam bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu omillar sabab Afg'onistonda o'zbek tilida yoyin beradigan mana shu oyliklar yoki haftaliklar uzoq muddatgacha davom etmay, qisqa muddatda davom etadi, bir kun kelib to'xtalib qoladi. Bu haqiqatan achinarli bir vaziyat. Shimoliy Foryob viloyatida ishonch nomli haftalik 15 yildan buyon faoliyat olib bormoqda. Lekin hozirga qadar ham tekin tarqatilayotgani mas'ullarning jiddiy tashvishlariga sabab bo'lgan. Va mana shu chop qilish bir shumora jaridani biz 5 afxonaga chop qilamiz. 3000 4000 shumora chop qilsak buni puli bir olam bo'lib ketadi. O'sha sababdan iqtisod ham zaifdi, o'sha sababdan biz qila olmaymizki faoliyatimizni ko'proq sohalarda inkos bersak, hatto ulusvorliklarga biz gazetamizni yetkizsak. Hozir bizni gazetamiz, jaridamiz faqat bir Maymana shahrida bilim yurtlar, maktablar, xususiy maktablar, davlatiy maktablar, bilim yurtlarda tekin shaklda tarqalib kelmoqda. Nafaqat o'zbek tilida chop etilayotgan gazetalar, balki boshqa tillarda chiqayotgan nashrlarga ham so'nggi vaqtlar qiziqish kamayotgani kuzatiladi. Fazl Ahmad Yalg'us, BBC Kobul. Siz Londondan BBC O'zbek xizmati ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Atrof muhitni himoya qilish oxirgi yillarda ko'plarni o'ylantirayotgan muammo. Chililik ikki opa singil yonib ketgan o'rmonni tiklashga bel bog'ladilar va bu ishga itlarni safarbar qildilar. Itlar qanday qilib daraxt ekayotganliklari haqida navbatdagi lavhamizdan bilib olasiz. Bu uchta it Chilidagi qaqshatqich yong'inda kuli ko'kka sovrilgan o'rmonni qayta tiklashga yordam berishmoqda. Ko'rib turibsiz, hech narsa qolmagan. Ularga ilingan to'rvalarga daraxt urug'lari soling. Itlar yugurganda urug'lar maxsus teshiklardan yerga tushadi. Itlarning egasi opa singil Fransiska va Konstanza. Qizlar Chilining Talka shahrida yashaydilar. They get a lot of treats. Ularga mazali ovqat, suv beramiz va erkalatamiz. Xullas ishlagandan ko'ra sar qilgandek bo'lishadi. Yeah, they love treats. Ular juda shirin tomoq. Itlar bir kunda 30 kilometrgacha yo'l bosishadi va har biri 10 kilodan daraxt urug'ini sepadi. Qizlarning aytishicha, kuchuklari juda aqlli va serg'ayrat. Itlarimiz juda shirin va yoqimtoy. Bizga xush kayfiyat berishni bilishadi. Ular biz uchun qadrli. Bu yerda ko'pdan beri yashaymiz. Yoshligimizda hamma yoq o'rmon edi. Hozir hech narsa qolmagan. Turli hayvonlar yashardi. Endi qarang, hamma yoq yonib kul bo'ldi. Opa singillar 3 yildan beri bu o'rmonni qayta o'stirishga intiladilar. Ularning ishlari xalqaro doirada ham tan olinmoqda. Kelajakda bu ishni davom ettiramiz va kattaroq hududlarni qamrab olamiz. Bu oson emas. Hozir chiqqan nihollarni sug'orish va parvarishlash ishlarini maktablarga topshiryapmiz. Maqsadimiz ularni ulkan daraxtlarga aylantirish. Chili o'rmonlaridan lavha bilan BBC'ning bugungi ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar xayr, omon bo'linglar.